Assalomu alaykum. Hurmatli hisobini qo'yish xovozlari. Yaxshimisizlar? Biz Tojikistonga safarga yo'lga chiqqanmiz. Salomat bo'lsinlar. Bugun mana birinchi kunimiz. Dushanbega qarab yo'l oldik. Hozir Perivaldamiz mana. Ayni rayonda ketyapmiz. Qatta? Ayni rayonda. Ayni rayonda ekanmiz. Fotima Mirzo Xitbaraga fermer xo'jaligi uchun urug'likka Qo'shqo'lga kelganmiz. Mən daryosam pastı. Fon daryo. Fon daryo? Ha. Mən şarşırını qalayım. Maşallah. Kirib keldik va nihoyat. Qatiramiz, aka.
او هم که چه آقای مچ توشکنه گره ها اوانند که قنق مچ تو اوانم اوانه مچ تو qo'zi oldik. 7 tasi qoptasi, 4 panja. Mana. Mana qo'zilari. Mana qo'zini qaraydi. Ahmardan sarvdan ham bitta qo'shsang bo'lardi. Sarvdan bitta ekanmi? Jonivor. Mana sonka oling. Oqpo'lidan yaylovdan haydab tushamizmi? Suvni qaranglar, tog'ni suvni. Thank you.
Mana Abdulbosit. Hoji Mirzakalon dodan navaralari bo'ladi. Hoji Naim o'g'illarimi shunda? Hoji Ismoil o'g'illari. Ha? Bu anu yashil futbolkadagi Hoji Naim o'g'li. Mansurjon. Abdulbosit Hoji Ismoil Fatima Mirzohid Baraka fermer xo'jaligi dahmardasi mana. Abdulloh. Charchamadingmi? Mana qo'chqorlar. Urug'likka qo'chqorlarimiz. Xo'zi qo'chqorlar. Manzara o'zgacha. Sen birinchi turgan? Ortakınız var. Thank you.
Ketti. Hadi.